Ha, Shuhrat, yaxshimisan? Ha, yaxshi, o'zing yaxshi yuribsanmi? Yaxshi, yaxshi. O'rtoq, san maktab bitirgandan beri qoringni ko'rsatmaysan. Ko'rishmaganimizga qancha bo'ldi? Bir 10 yildan oshib ketdi-yu, ha? Unaqa emas-da, basharing ham esimizdan chiqib ketdi. Bir Telegramda ham bu narsa yozmaysan hech. Qayerda? Mana o'tgan hafta ham, undan oldingi hafta ham yozyapman-u mana gruppada. Juma muborak deb tashlab qo'yapman-u. Ja qoyillatayotgan ekansan. Qanaqa yuribsan? Umuman bolalarni ko'rmaysan ham, o'zing ham ko'rishmaysan ham. Endi har kuni davlat ishida bo'lgandan keyin bo'sh vaqtim bo'lmaydi. Mana bugun bo'shman. Ha, bo'ldi, bo'lmasam sani bo'sh kuningga bugun choyxona qilamiz, yetib kelgin. Bo'pti, bo'pti. Kechikmasdan kelgin. O'zi necha puldan aylanyapti? Ha, shu 100 ming, 150 ming aylanadi. Ha, ha. Ha, puling bormi? Bo'ldi. Ha, bor, bor, pulim bor. Bo'ldi, shu mahallaning choyxonasimi? Ha, shu mahallaning choyxonasi. Ha, bo'ldi. Mashinasi yomonda, choyxona qilaylik, choyxona qilaylik desalar deb 4 kilo osh etib qo'yganmiz, hozir mana 4 ta odam kelmadi hozir. Ular kelganda sal osh normal deb yetardi hammaga hozir. Ko'p qilib qo'yamiz-da. Zohid ish chiqib qolibdi. Unda choyxona pulini berib yubordim man. Ha, to'g'ri. Shunaqa desam, "Ya, akamni jo'nataman" deb. O'zi kelmasa ham pulni jo'natsa bo'ldi bu bolalar. Goh chopildik, goh aralandik, yiqilganda sal yaralandik. Sinovlarda xo'p saralandik, haqiqiylar biz bilan qoldi. Soxta do'stlar sekin yo'qoldi, haqiqiylar biz bilan qoldi. Yo tavba, o'rtoqlarim bilan 10 yildan oshiq ko'rishmaganimga hammasi o'zgarib ketibdi. Hali ham yoshdi. Men kelmaganimga qarib ketibman, o'zi choyxona kelib turishgan ekan de. Yaxshigina o'zgaribdi bular. Ana hakimmikin? Mana Sadiy bo'lsa kerak. Mana kim qayimmikin? Mana shunisi точный barat bo'lsa kerak. Ha, Shuhrat, O'rtoq, xafa bo'lmagin, odam emas ekansan. San uchun choyxona qildik, kelmading. nima deyapsan? Ha, kecha bordim, o'zlaring bilan o'tirdim. E, kelmading-ku, mazgi. Hamma o'zgarib ketibsan. San yaxshi pensiyaga chiqsang ham ko'zimizga ko'rinmagin, hommi gruppadan ham yo'qolib. Ha, alo. Unda men kecha kimlar bilan o'tirdim?